خوش گلیبسیز بوگون دمی 9 مای بوگون کیفتا قنده نشالله نده بوگون سلاگه شونو کورسطه من قنی بولمسه ویدیو رولیگیمزی باشلدی جده هم اجای بولی اپتا دوستلار کوچه تولو آدم همه یو اخرانلار جده هم دخشت بولی اپتا آز سلاگه همه همه سو کورسطه من بیادا آزب ماشنیلی گیلی اپتا منه Wow, judayam dahshat mashina ekan. Menga yoqdi. Albatta videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Judayam dahshat bo'ladi hozir. Rodinamatga yo'l olyapman. Demak, videomizni o'sha yerda davom ettiramiz. Mana bu yer Rodinamatni boshlanishi mana. Tankalar qo'yib qo'ygan ko'rgazmaga bolalar ustiga chiqib o'ynadi debdilar. Mana bu Rodinamat mana balandligi 91 metr ekan. 36 metr qilib qo'ygan joyi bo'lsa, o'sha joyigacha ichiga kirsa bo'ladi. Ichida har xil anaqalar xotira uchun qo'yilgan eksponatlar bor. Hammasini hozir sizlarga o'sha joyga borib ko'rsataman demak mana bu tarafda bu tarafga demak o'tlarni yoqib qo'yishdi mana olovni u yerda o'sha jahon urushidan qolgan qurollar qurol-yarog' har xil narsalar bor demak yaqinda hamma biladi Kiyevda Ukrainada juda katta urush bo'lgan buni hamma biladi o'sha urushdan qolgan qurollar ham ishlatilgan foydalanilgan jihozlar har xil kiyimlar askarlardan qolgan hamma-hammasi mana shu joyda eksponatlar bor saqlanadi hozir borib o'shalar birgalikda ko'ramiz do'stlar mana bu yerlarda har xil qurollar mana tanklar bularni hammasini juda yaxshi nomlarini bilolmayman mana bu yerga nechinchi yilda chiqqan mana nechinchi yilda chiqqan kilo vazni hajmi uzunligi hamma-hammasi yozib qo'yilgan judayam zo'r mana yo'llarda samolyotlar har xil narsalar bor mana bu bilmadim buni nimaligini raketaga o'xsharkan nomlarini to'g'risi juda yaxshi bilmayman mana qaranglar mana gazni fanglatib yaqib qo'yibdi g'ullab ovoz keldi shuncha gazni yoqqandan ko'ra bizga ber bizni qishloqlarimizda gaz yo'q герой ovozini eshityapsizlarmi g'ullab bu yerda shahar daryo pastlarda odamlar maza qilib dam olib yotibdi salqinda bu yerda ham mana mundaqa haykallar juda ko'p baland taxminan meni bo'yimga 2 marta 2 keladi gullar qo'yib ketishibdi mana xotira kuniga tabriklab tog'alarimizni haykallariga mana u haykalni tog'amizni pistoletini hamma ushlab rasmga tushirib mana sarg'aytirib tillarang qilib tashlabdi qolgan joylari qop qora mashetini o'zi sap sariq hamma ushlab rasmga tushirgan mayli o'tirib olib gullar qo'yib tashlashibdi mana bu yoqda ham mana bitta xolamiz bilan tog'amiz rasmga tushyapti hamma u yoqqa bu yoqqa aryade to'zigan ko'rdim героям слава shaharlar mana Moskva Leningrad Volgograd Kiyev Minsk ketgan mana shu yoqqa qarab mana shunday har bitta ustun har bitta shaharni nimasi gul qo'yib ketibdi hamma odamlar va nihoyat mana Rodinamat yetib keldik Rodinamatga
manetdan mana hozir bunday chiqiladi zinadan. Va nihoyat ro'zinamat. Buni tagida demak anaqa oti nima edi o'sha. Muzey joylashgan, muzeyga kiramiz. Bugun bepul. Kirish bepul bo'ladi bugun xotira kunida. Kirib o'sha muzeyning ichlarini ko'rsataman sizlarga hozir. Mana bu yerda Ukrainaning bayrog'i bilan Yevropaning bayrog'i bor. Chunki sabab Yevropaga uje Ukraina qo'shilgan. Lekin SNG davlatlariga bez viza Ukrainaga kirilaveradi, vizasiz. Ular vizasiz Yevropaga chiqishadi. Shunaqa bo'lib qolgan hozir. Xalqi janjal qilib oxir oqibat Yevropaga qo'shilishib oldi bir narsa qilishib. Yo'qlar mana shahar. Akalar hormanglar. Mana o'sha ro'zinamatga kirish joyi, demak, hozir sizlar bilan o'sha ichkarisiga, o'sha ro'zinamat haykalini tagiga kiramiz, sayohat qilamiz. Mana bu mashina Donetskda bo'lgan urushda qatnashgan mashina ekan. Mana bu yerda mashinaning ichida halok bo'lgan odamlar suratlari va informatsiya nechinchi yil tug'ilgan kaska foydalangan narsalari ichkarida mana ishlatilgan narsalari mana bu joyda yo'l zinaklari bor ekan. Bular ham xuddi o'sha jang oqibatida shu holiga kelgan va eksponat bo'lib saqlanyapti mana. Bu yerda hamma narsa o'sha har xil urushlardan qolgan eksponatlar. Mana bu yerda arxivdan video qo'yishyapti. Bu mana meditsinskiy pomosh. Tez yordam mashinasi. Bu yerda mana kiyilgan kiyimlar. Аптечка. А, пожалуйста, вызывайте. Бу нарсаларни кўрсанглар, беихтиёр ўша ҳолатга тушгандек ҳис қиласизлар ўзингизларни. Дам ажойиб. Вау, мана у калашниклар. Ajoyib kalashnik. Mana armiya. Armiyaning plakati. Mana bu Kiyevning xaritasi. O'sha paytdagi Berezovskiy obrona Kiyev. Mana do'stlar, bu yerda mana nemetskiy mototsikl. Bunaqa mototsiklda biz yoshligimizda marojniy sotib yurishardi. Shisha olib chiqsak, almashtirib, marojniyga almashtirib, marojniy sotib yurishardi. Bu ham o'sha urushlarda qatnashgan mototsikllardan bittasi. Demak, bu ham bitta eksponat. Etilar mana xarita. Mana bu yerda qurollari opa-dadalari yotibdi mana. Mana bu yerda o'sha paytda foydalanilgan parashutam bor ekan, mana ochib yoyib har tarafga tortib qo'yishibdi. Eski tuski balonlar, samolyotlarning parrelari har balo bor ekanda. Bu yerda zang bosgan qurollar bor ekan. Bularni menimcha ekspertlar yerlarning tagidan qazib olishgan. Ushlash mumkin emas, mana ayna bilan to'sib qo'yibdi demak. Granatalar mana. Suratlar, yozilgan xatlar, dokumentlar o'sha insonlarga tegishli. Kamar. Mana buni nimaligini bildim men. To'pponcha soladigan.
Durbin. Противогаз. Mana bu yerda samolyotni dvigateli, o'sha samolyotdan qolgan, portlab ketgan samolyotdan qolgan samolyotni zapchaslari bor ekan. Mana balonlari qonib parcha-parcha bo'lib ketibdi mana. Bu samolyotda halok bo'lgan odamlarni mana dokumentlari, suratlari osilgan mana. Ko'rishingiz mumkin. Tepasigacha. Juda ham parcha-parcha bo'lib ketgan. Vau, mana bu yerda kompus bor ekan do'stlar. O'sha paytda jahon urush paytida foydalanilgan kompus mana. Ko'rsatadi shimol, sharq, g'arb, janub. Bu yerda mana krovatlar mana. Kreslo, divan kreslosi saqlanib qopti. Yangide turibdi mana do'stlar. Mana bu yerda ham bor mana. Shu qanaqadir general shunga o'xshash odamlarni mana kursisi. Mana bu telefon, mana telefonlardan foydalanilgan o'sha paytlarda. Endi mana qo'rqinchli joyga keldik. Vahimaga tushmanglar. Bu yerda qiynaydigan demak, qamoqxonadagilarni qiynaydigan krovat mana. Challananiga qisatda shaqqa tikanlarni uzib tashlayapti. Vau. Bu yerni ajoyib qilib terib qo'yishibdi. Juda ham. O'sha paytdagi yog'och uylar mana. Kameraning spichkasini yoqib videoga olishga qo'yishmayapti. Bu yerda qo'riqchilar bor. Bu yer biroz qorong'u. Mana bu yerda haykallar bor ekan. Juda ham jonliga o'xshaydi, haqiqiyga o'xshaydi. Hozir birdan qimirlab ketadiganga o'xshaydi. Muakamiz bizga qarab turjayib turibdi mana. Vobshe haqiqiyga o'xshaydi. Birdan jonlanib ketadiganga o'xshaydi. Mana akamiz qurolini uxlayaptikan, u qo'lida o'q turibdi. Вообще qoyil qoldi. Juda ham haqiqiyga o'xshaydi. Mana do'stlar, hozir sizlarga birinchi etajni ko'rsatdim. Bu yer juda ham keng. Videorolik biroz uzayib ketyapti, albatta yoqayapti deganimda. Endi hozir ikkinchi etajga chiqib, ikkinchi etajdan ko'rsatdim. Ikkinchi etajda ham juda ham ajoyib narsalar bor. Bularni albatta ko'rsatdim. Videorolik albatta qiziqarli bo'lyapti degan umiddaman. Agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta like bosinglar. Mana bu yerda qayiqlar bor ekan mana. Teshilib ketgan qayiqlar. Cho'kib o'lib ketgan bo'lsa kerak bir nechta odamlar. Bular mana harbiy qayiqlar ekan, mana qurollar o'rnatilgan. Tarlatib otib tashlashavergan daryolarda ham suzib yurishib. Mana bu yerda Shevchenkovskaya operatsiya hujum qilish tuzumi mana. Bu yerda mana belgilarni sharhlari mana yozib qo'yibdi. Shevchenko kim deb savol bersalar, Shevchenko bularni bizni Amur Temurga o'xshagan opa-opdasi bo'ladi. Mototsikl aparelar mana. Ajoyib mototsikllar, velosipedlar. Egariga o'xshaydi ekan egar. Sidinas. Wow. Bular mana ashi eski bayroqlar. Osib tashlashibdi.
Mana bu belgini kim taniydi? Tanisanglar, albatta kommentariyada nomini yozib qoldiringlar mana. Mana shu belgini. Bu yerda mana o'sha paytda kuchli lavozimdagi odamlarni kiyimlari mana. Lelin boboni anaqasi rasmi tushirilgan medallar mana. Qilichlar qaranglar, qilichlar. Mana yana qurollar, hamma kalashnik, qilich, qilich bir narsalar. Mana pichoqlar terib qo'yishibdi mana. Bu bayroq, yaponskiy bayroq menimcha. Mana bu yerda mana boshidan oxirigacha mana shu zalda hamma o'sha tarixda halok bo'lib ketgan odamlarning suratlari mana. Mana shu zalda oxirigacha. Demak, shunaqa. Mana muzikali asboblar o'sha paytdagi. Mana do'stlar, shu bilan 2-chi etaj ham tugadi. Endi oxirgi etaj, 3-chi etaj qoldi. Hozir 3-chi etajga ham chiqib, sizlarga ko'rsataman o'sha joyga. Mana bu yer 3-chi etaj. SSR Pobeda. Mana bu ustunlarda mana kuchli kuchli ashi 4 yulduz, mana 3 yulduz, 2 yulduz, 1 yulduz ashi katta-katta odamlarni nomlari biriktirilgan, yozilgan. Mana har bitta ustunda shunaqa yozuvlar bor mana. Bu yoqdagilar endi mayda-chuyda odamlar. Tepada mana SSR ning belgisi. Tugatmoqchi edim do'stlar. Bu yerda qanaqadir park bor ekan. O'sha parkka kirdim hozir. Juda ham ajoyib park ekan. Hozir shu parkni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketishdi. Lozim topdim. Do'stlar, gul odamni qayerda ko'rgansizlar? Agar ko'rganlar kelsa, mana masjidga kelsalaring, mana gul odam bor ekan. Pulini to'lab rasmga tushib ketaverasizlar. Xolasanglar videoga tushasizlar. Juda ham qiziqchi gul odam ekan. Kuldirar ekan odamlarni. Mana bu yerlarda har xil rasmga tushish uchun plakatlar bor ekan. Rasmga tushishyapti. Ajoyib juda. Mana bu yerda akamiz turibdi. Haykalga o'xshab bo'yanibdi mana. Juda ham qiziqarli o'tyapti do'stlar. Bu yerda yana konsert bo'lyapti mana. Ishchenko. Hozir o'sha tarafga tushamiz konsert. Harna kompozitor. O'sha aytishda eshitdilaringmi? Ovozni qaranglar, ovoz. Вообще ovoz yo'qmadi, menga yo'qizdi. Shunga endi u konsert joyidan uzoqlashib ketdi. Boshqa birorta joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Chief Zelen bo'ldi. Mana bu yerlarda milliy idishchalar, mana qiziqarli, mana milliy qo'g'irchoqlar sotilyapti ekan. Mana kitoblar yosh bolalar uchun. O'yinchoqlar har xil qiziqarli narsalar sotilyapti mana. Qizlar uchun mana bunaqa boshga taqadigan guldastalar. Bu yerda oddiy-oddiy toshlardan terilgan juda ham chiroyli taqinchoqlar bor ekan mana. Mana do'stlar, parkdan ham chiqdim. Rostini aytsam, juda ham charchadim. Endi sekin uyga borib dam olmasam bo'lmaydi, to'g'risi juda ham charchadim, oyoqlarim tolib ketdi. Qo'ldan kelgancha sizlarga bugungi kunni, bayramni
ko'rsatishga harakat qildim. Albatta videorolik yoqdi degan umiddaman. Albatta video yoqqan bo'lsa, har doimingdek like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Mana do'stlar, men hozir metroga tushdim. Endi metroga chiqib uyga ketaman. Shu bilan bugungi videoroligimizni yakunlaymiz. Sizlar bilan bo'lsa keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar.